go'shtni zot yo'nalishiga marhamat tavsiya qilamiz. Qo'zilar. Necha puldan ekan bu qo'zilar, shep? 500 ming. 500 ming? He, tanlab olish bo'ldi. Tanlab olish 500 ming. Aksiya bo'lib ketdi-da, hoji bu. Aksiyasi bor. Assalomu alaykum. Salohiddin us kanalining aziz obunachilari va biz uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorvish ishqbozlari, YouTube ishqbozlari. Hammalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba 6 iyun 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qultepa chorva bozoridan qo'ylar nahmovolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Hurmatli yuklar, videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, ma'zur tutasiz albatta. Yo'q bo'lsa bir donagina like bosib qo'llab-quvvatlab, do'stlaringiz guruhlariga, chorva guruhlariga podelitsiya qilasizlar. Hammaqa chiroyli savdolar bo'ladi, akalar. O'ta qizg'in savdolar ketyapti lekin. Go'sht yo'nalishiga olaman desanglar ham, bor xudo xolisi zotga olaman degan shukalarimiz ham kelaverasizlar. Har payshanba bozorimiz bo'ladi. Juda arzon olasiz akalar. Boshqa bozorlarga nisbatan ancha arzon. Inshaalloh barakasini bersin chorvalarimiz. Hammamizga Allohim barakasini bersin. O, nariyoqdan bitta savdo bo'lyapti. Nariyoqdan, o'sha yerda. Hurmatli akalar, bozorni ichkarisidan sekin kirib, aylantirib, chiroy qilib ko'rsatib chiqamiz. Mehmonlar bilan birgalikda albatta tanishib chiqamiz. Qani ketdik, sizlar ko'p kutilmagan holatda biz sunkani boshladik akalar. U bozor gavjum lekin borki, siz xohlagan razmerda topasizlar akalar, qo'chqor deysizmi? Sog'liq deysizmi? Mana hurmatli akalar. Ko'rasizlar. Nechtasiga savdo bo'lyapti hozir? 4tasi. Savdoga baraka, necha pul berdi savol? 2 million 175 mingdan. 2 million 175 mingdan. 275. Ha, 2 million 275 mingdan. 4tasiga. Qashqa, Sariq, mana Sariq, mana ham yaxshi, lekin bular tug'ib ajraganda qoraga bular, ha? Boladan ajragan qo'ylar ekan. Yaxshi, zo'r lekin yaxshi pul beribdi. Juda ham zo'r lekin qo'ylarning holatlari yaxshi, baholasa. Juda ham zo'r. Bu yosh qanaqa bularni qoraga bularni? 4 yashardanmi? 4 yashardi qo'ylar ekan jonivor. Juda ham zo'r lekin qo'ylar juda ham zo'r. Agam qasqatlar. Juda ham qizg'in savdo ketyapti lekin. Assalomu alaykum. Shunaqa anajalar. Bozorda zo'rlar akalar. Tepadan ham bir qator ko'rsatib o'tib ketaman. Telefon raqam qoldiraylim qizg'in akalarga. 98 658 75 93. 75 93. Dastavka bor ham xudo xohlasa. Inshaalloh. Salomat bo'linglar. Anajalar tug'ib ajragan qo'ylardan ekan. Necha pul oldingizmi, sotyapsizmi? Yo, sotyapmiz. Necha pul? 6 million ba qaytyapti. 6 million ba qaytilyapti. Yaxshi. 4 million 200 dan bo'lyapti, 4 million to'ralasi. 4 million 200 dan. Yaxshi. Bunga 4ta, 4 bosh ekan. Juda ham zo'r, lekin dehqonchilik sizga? Ha, dehqonchilik. Dehqonchilik ekan bu akamizga 4 million 200 dan baho bo'libdi, optimiga. 6 milliondan baho aytilyapti ekan, jonivor bu. Yoshlari qanaqa buni endi? Qo'shlari ham zo'r ekan. Yoshi qanaqa? O'tganli qo'zilar, o'tganli qo'zilar. Hammasi Qirg'izistonning qo'zilari. Telefon raqam qoldiraylimi qiziqqan akalarga? Bo'laveradi. Ayting. 97lik, 97lik 902 902 0405. 0405. Qatgacha dastavka berasiz. Dastavka qayergacha? Vodiy bo'ylab, ha? Bo'laveradi, vodiy bo'ylab. Inshaalloh. Nasib qilsa hammamizga akalar. Rahmat, salomat bo'ling. Bozoringizni bersin. Masham akalar zotga tushaveradi lekin ana qiziqlar borki, nariga qorasiyan lekin o'ta tinig'idan ekan lekin. Endi albatta ko'z bilan ko'rib olsanglar boshqacha bo'ladi-da lekin. Imkon bo'lsa kelib ko'rib olishlarini so'rayman, iltimos. O'shanisi yaxshi lekin. Telefonda katta narsa kichkina bo'lib qolishi, kichkina narsa katta bo'lib ko'rinib qolishi mumkin. Jonivor, mana buqani zo'ri. Mana bu qolar akalar. Qolar zo'rlar mana bu yerda. Keyi. O'sha yerda juda zo'rlardan turibdi lekin mana akalar.
qilaman. Go'sht bilan zot yo'nalishiga marhamat, tavsiya qilamiz. Qoracha nech bilan deyilyapti bular? Bular 3.5, 36, 38, 4 gacha. 4 gacha, xullas. 4 milliongacha qo'ylar bor ekan degan. Mana shu oqqo'chqorchi, oqqo'chqor. Oqqo'chqorda 36 ga bermadi. 3 million 600 ga bermadi, jonlar. Qirg'izistonniki bu ham, a? Ammo sifatli borki, mashhi shokolad narsa ekan. Like bosib yuborasizlar, hurmatli akalar. Tirsinlar tinda ekan. Dastavka qilib berasizmi bitta o'zini ham o'quvchilar ishqozlariga? Telefon raqami aytingchi. 95li. 95li. 310 7107. 7107, a? Bo'laveradi. Qiziqqanak ukalarimiz savdoni qilib olaverasizlar. 3 million 600 mingga realni sotilmay turibdi lekin. Qo'za aka bular hali. Juda ham zo'r lekin. Allah barakasini bersin, nasib qilsin hammaga. Rahmat, salomat bo'ling. Bozoringiz bo'lsin. Jonivor mana bular ko'rsataman. Mana qo'shqonlar yana zo'rlar turibdi. Qoraqa siz nechi bilan ekanmi sizlarga qaradim? O, qoraqa. Nechi bilan deyapsizlar bularni? 3 million 300 mingdan. 3 million 300 dan. Jonivor. Yaxshi ekan-a? Hayga so'ysa bo'laveradi. Qo'zi hali bo'laroq. Ishimizga ham kelganmi? Oldi yo'riyapti. Kerak bizyapti. 1 yilgi bo'ldi bular. Ovozlari yaxshi ekan. Qanchadan savdo qildi bozor endi? Qoraga 29 dan hammasi savdo qilishi. 30 mingga? 29 dan 30 mingga savdo qildi. Bu yerda 3 boshi, 7 boshi qoldi. Telefon raqami aytingchi qiziqqanak ukalarga. 91li 681 35-35. Bitta olganga ham dastavka bor, a? Rahmat, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Salohiddiningiz aka. Qiziqqanak ukalarimiz. Savdoni qilaverasizlar. Bitib olay endi. Qaranglar. Jonivor. Ana jonivor. Bozor ishlayapsan, ko'rsataman. Yana bola qo'ylar chiqqanmas, ulardan ham ko'rsataman, hurmatli akalar. Qo'chqorlarni zo'rlardan turibdi. Aka nechi pulda boqa aytyapsizlar bunga? 4dan boqa aytyapti. 4dan boqa aytilyapti. Qancha pul berdi mashinga? 3 millionni atrofida. 3 millionni atrofida pul berdi, hurmatli akalar. Mana uni dumbasam, lekin yorma dumda ekan-da mana. Zotga ham bo'laveradi, lekin zotga ham zot tushadi. Bu qanaqa, bu Qirg'izistondan tushgan-a bular? Mana bunisi, bu ham bizda. Mana bu ham sizlardan. Qo'ygan ekan. Qancha pul berdi bunga? 3 million bular, hali qo'zi. 3 millionga hali sotilmadi, avg'on. Endi buni qo'zi tushungan akalar tushunib olaveradi buni, qaranglar. Haqiqatda lekin, haqiqatda avg'on qo'chqor ekan. Qancha beraman o'shani? Bitta qo'shilsa beraman. Ush tepasiga. Telefon raqamini aytingchi. 33lik 123 6022 6022. Hozir birortasi tish buzmagan, a? Yo'q, tish buzmagan. Tish buzmagan, hurmatli ukalar. Olib boqaman degan ukalarning zot yo'nalishiga ham juda zo'r lekin, mashq qo'chqor bor-ku. Ammo zot yo'nalishiga ham zo'r aytadi lekin, jonivor. Mana. Qiziqqanak ukalarimiz telefon qilib, suvdan qilib olaversa 3 million jarayonni sotilmadi. Juda ham yaxshi lekin, holatlari zo'r. Bayam yaxshi. Rahmat qoraqa, bozoringizni bersin. Jonivor, qancha pul berdi bunga bozor? 3.5 qilishdi bermadi. 3.5 millionga sotilmadi. Jonivor bo'lsa berib yuboramiz. Bo'yni yo'qolib ketdi buni. Bo'qilmagan. Bo'qilmaganmi hali? Ha, hali yemlanmagan. Hali yemga tasharmagan. O'zimizni mesli qo'ylardan. O'zimizni haqiqiy jaydari qo'ylardan ekanda mana. Dehqonni qo'yadi. Dehqonni qo'yadi. Kallalari ham boshqacha ekan lekin. Mana ko'rsating sizlar. Jonivor. Telefon raqam qoldiramizmi? Qiziqqanak ukalarga. Bo'ldi. Aytingchi. 90li. 90li. 291. 291. 68. 68. 69. 69, a? 4ga bo'lsa berib yuboramiz. 4ga beriladi lekin. Tish buzgan hozir? Ko'ravering. Mana hozir. Mana qo'y kimiki? Aytlar, aytlar. Ye. Ko'rsatib kelmaydi. Buzmadimi? Rasa 4 yashar. Ha, endi buzibdi, buzibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Buzibdi, rahmat. Salomat bo'ling.
Jonivor, mana. Oxirida 200 mingdan ham qo'shardilar. Nechpul berdingiz, tog'a? 3 million. Mana. 3 millionga sotilmadi mana shu. Bu ham hozir savdo bo'ldi, qo'chqor. Tish buzmagan. 3 million so'm. Shuncha beri bozorda. 3 million so'm. Ha, dedim yana bolalardan ko'rsataman. Yana bola qatoridan sekin kelib. Inshaalloh. Hozir yana bolalardan ko'rsatib o'tamiz. Bor yana bolam bular. Egizaymi alohidami? Nechpul mana shu yana bola? Mana shu ko'p. 5 million? 5 million aytdilar. Qo'chqormi, sog'liqmi bolasiz? Qo'chqor? Bolasi qo'chqor ekan, charchatdi-da jonivor. Malimga necha pul so'rayapsizlar? Bunga necha pul so'radingiz? Bunga ham 5. Yaxshi, nechinchi bolalari bu? Nechtadan tuqqan bular? Bilmaysizmi? Hozir bittadan deyar. Hozir bittadan, xudo xolasa. Yaxshi lekin, zo'r. Bozor necha pul berdi, bozor? Polvon. Bozor qancha pul berdi, bozor? Bozor so'ramadimi? Bozor so'ramadi, hurmatli akalar. Davol oldingizmi ularni? Nech bundan qaytdi? 4 milliondan. Bitta turib chekinadi. Uchovimi? Qo'chqor. Qaysi biri qo'chqor? Sara bilan unga savoliga qo'chqor, qo'chqor. Mana qo'chqor, bu ham qo'chqor. Bitta sog'liq ekan-a. Qiziqqan akalarga telefon ham qoldiramizmi? 4 ustiga qancha yursin? Qancha yuradi? Qancha yuradimi, ozmi? Ozmi. Aytingchi. 33 ming. 33 ming 236. 236. 16. 26. 26. Necha oyli bular hozir? 3 oylik. O't yeydi-da? O't yeb qo'ygan ekan mana. Akalar. 4 millionga 3 tasi sotilmayapti. 4 millionga ozgina qo'shilsa, xohlasa, dirs ketaveradi. Akam roq chiqib ketyapti. Sotilmaydi. Qo'zlar ko'rsatdi akalar, mana sizlarga qo'zlarni ko'ringlar. Jonivor qo'zlar. Nechta pullar ekan bu qo'zlar, shep? 500 ming. 500 ming. 500 ming? Ha, tanlab olish bu. Tanlab olish 500 ming. Aksiya bo'lib ketdi-da hoji bu. Aksiyasi bor. Tanlab olish 500 ming so'm. Qo'chqarmi, sog'liqmi? Qo'chqari ham bor, sog'lig'i ham bor. Ana qo'chqar. Nariga sog'lig'i. Yaxshi, 500 ming. Juda ham chiroyli naqd bo'lyapti bunda. Aynasa mana chiroyli qo'ymasinlar. Ta'mini qilib berasiz yana. Kecha o'tib ham beraman. Kecha xayriga o'tib beriladi. Optimiga olganga necha pullan berib yuborasiz? Hammasini bir joyga. Bonus beramiz. Necha pul? Bitta qo'yib beramiz, 10 10 kichkinani. Ayting telefon raqamingizni hozir. Telefon, ana shu telefon raqami mana shu yerda. 10 10 bonus qilib beramiz o'zingizga. Bo'ldi, o'shanga bonus, ana shunisi bonusiga. Ha, o'sha ikkitani olsa bonus kelar. Bo'ldi, telefon raqami aytingchi hoji bu. Men telefon ishlatmayman. Telefon ishlatmaysizmi? Hollarda telefon bo'lmaydi. Hoji bu, hoji bu. Alloh razi bo'lsin, Alloh razi bo'lsin. Hoji bu, tanigan bilgan ko'chalarimiz bitta-bitta like bosib qo'yasizlar, mana. Alloh xolasa bugun aksiya boshlandi Qumtepada mana 500 mingdan tanlov olishi yana bonusga beriladi. O'tib beriladi uni. Ikkita qo'yganga bonus. Mana. Juda ham yaxshi lekin. Hurmatli akalar, qiziqqanlarga telefon raqamini qoldiramiz. Akani aytingchi. 90 li. 632. 632. 7116. 7116. Bu yerda aksariyat 500 dan 600 dan 1.5 milliongacha qo'zlar bor ekan. Hojibamiz endi hech yoshli deslab hazil toyba qilib qo'yibdi. Endi to'g'ri tushunamiz albatta. Mana. Inshaalloh barakasini bersin hammamiz chorvalarimizga. Mana 500 600 dan 1.5 milliongacha bor. Xolasa holatlarga qarab. Qo'chqor sog'liq aralash. Shunaqa hurmatli ishchilar. Necha pul pul berdi mana shunga? Qancha savdo qildi bozor? 32. 3 million 200 ming so'm. Mana shunga juda ham yaxshi, lekin narginizgachi? Nariga 3 million qildi. Jonivor nariga 3 million qildi narigini. Holatlari yaxshi lekin. Sabzavon haligilar to'g'ri kelibdi. Bu qolgan. Qo'shqochalar ekan, jonivor. Qo'shqochalar. Hurmatli akalar, yana boladan mana yana talab va istaklariga binoan. Mana boshqacha bo'pti mana u. Qo'chqor. Bunaqa-da? Necha oyli hozir o'sha bolalar? Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Mana bu enasi. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Bu enasi. Mana enasi qo'chqor, sog'lig'im bolasi mana. Yo'q, qo'chqormi? Mana bitta, mana yedi-da.
Endi mana bu to'pollari. Ha, egizay mana. Mana ko'p egizay, mana qorani bu tuqqan ekan. Ana shu egizayni necha pulga berib yuborasiz, qora aka? Bu olib kim qolibdi, aka, olib kimda? Necha puldan o'pdim? Hammasini. 7.5 millionga bermadi, olib kim. 7.5 millionga egiz. Qorib bermadi. Ha, bo'ldi. 4 million 300 ming so'm pul berdi mana shu ikkoviga. Bitta qo'chqor, bitta soliq ekan. Mana uniki soliqa bu. Bu soliq ekan. Mana shu ikkov yana bo'lagan, mana shu yerda o'xshi. Hozir 5 bosh qo'yga 7 million 500 ming so'mga realni sotilmayapti mana shu. Hurmatli akalar, qiziqqan akukalar bo'lsa, telefon raqam qoldiramizmi? Aytingchi telefon raqamingizni. 91li 666 67 48 barakasini bersin. Qo'ylar yaxshi ekan. Mana ana qo'chqor ekan, mana soliq ekan akalar. Qiziqqan akukalarimiz savdoni qilaverasizlar. 7.5 millionga naqd savdosi bo'lgan. Bu xolasi sotilmayapti. Sotilmayapti akani sotni olib chiqib ketayotgan joydan sizlar albatta taqdim qilib ko'rsatyapsiz. Mana shunaqa chiroyli, yaxshi sifati zo'r qo'ylar olaman degan akukalarimizga videoni podelitsiya qilib qo'yinglar. Ishlari bitib qolsa bizdan xursand bo'lardik. Rahmat, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishadilar. Ammo chiroyli qo'ylar ekan. Nasib qilsin hammaga mana shunaqa qo'ylardan boqish.